qoshligim o'chalardan o'q kesgan despedin bir boshligim ota-onam ko'zlarim yoshga to'ldirganda qaytib ketmasning afsus berishim boshligim ota-onam ko'zlarim yoshga to'ldirganda qaytib kelmas men afsus devu bondi bosh qani mani yoshligim mani qora qoshligim qaytib kelmas endi hech desmidi boshligim qani mani yoshligim mani qora qoshligim qaytib kelmas endi hech desmidil bir boshligim ko'chalarda zo'rman deb qarishga qodirman deb bizlarga yolg'on so'zlab qilicha kelmasangi boshligim yaxshi yomonni bilmay oyoq ostimni ko'rmay vaqtni qadriga yetmay desmidil bir boshligim sen hamma chumoq urug'idansanlar shunday mi bu dunyoni may bilan o'tkazganlar vaqti soati kelgunicha cho'chqalarday ahna ichida ushlanib turadilar Lekin sen men aytgan chiziqdan chiqmasliging kerak. Bu bo'ladi shu. Men nima desam, shuni qilishim kerak. Xo'jayinlarni ko'ziga yaxshi ko'rmasam, bilasan-a buni? Shundaylar. Shunaqa bo'lishing kerakki, haqiqiy bezbetlarni podshosi bo'lishing kerak. Yana ham bezbet bo'lishim kerak ekan-da. Qani, ketdik bo'lmasa. Ko'rinmaysan. Yaxshi ruxsatmi? Yuribman, jonim. Ha, menda ham hammasi yaxshi, Allohga shukr. Zo'r. Qani, marhab. Ha, bezbet. Kim qaldi-mi? Ya, ko'p oyog'ingda o'ylashasan, san bo'ladi. Endi bezbetlarning podshosi san. Zo'r aktyor bo'lishing uchun har qanday sharoitga moslashib bo'lmasa seni sinab ko'ramiz. Birinchi mashq. Topdim. Mana shu shabra bilan zalni boshdan oxirigacha bir yugurib ketchi. Bir chigil yozsa boshqini bajaraylik. Ko'ramiz. Mashq tugadi. Endi kech mashq. Yaxshilab quloq solib tur. Kech mashq. Rahmat qilsinlar. Rahmat. Nima demoqchiding? Sizga yangi planlarni rejalashtirib qo'ygandim. Xo'p, qanaqa planlar ekan? Eshitasizmi? Albatta. Eshitaman. Kechmashiq
tez aytish bo'ladi. Ha, bo'lasin. Usul bir kalla qat, bitta mulla, ikkita kalla. Qani qaytarsin? Usul bitta mulla, bir kalla qat, ikkita kalla. İkisi kendine, bu arada mı? Ha, ana. Kalla qand, bitta mulla, ikkita kalla. Bu aytganing bo'lmadi. Endi yana ham yengilik topgan, bir innovatsion bir g'oya topmaguningcha qayta-qayta aytaverasan shu. Jonim, hamma ishlarni hal qildim. Amon aka, siz bilamanmi? Bilizdan kim edigan ishi o'zingiz? Seni kutib charchab ketdim, choy qo'y. O'tgan safar borgan joyimiz ham yaxshi edi-ku. O'tgan safarga o'tirgan joyimiz ham juda ham yaxshi joy edi. Lekin bu joyi taomlari juda ham mazali edi. Qani endi holatga kir. Rolni butun vujuding bilan shunaqa yo'q. İcra etkin ki, hatta ki ben bu kulaklarını kımırlak etsin. Kana, başladık. Uçsun pul. Bir kelle kant. Bitti mulla. İkisi de kelle. Ama öyle. O yüzden bitti et veremem. Uçsun pul. Bir kelle kant. Bitti mulla, ikisi de kelle. Nakhat şunu ayrışkıyım bursa biz bit. Sen borsan o canım. Fakat ben bulmasam gerek. Hafa kıl yapsan canım. Hafa kıl yapsan yine. Akhir ben sana diyeceğim onu. Fakat seni diyeceğim onu. Ne hat ki şunu düşünmesen. Aynı hakikaten. Yekin tünç iken şunu seyir. Hat genç, otken sefer hoş oturgen cayımızda. To'g'rimizdagi bola senga shunaqangi qaradi. E'tibor ham bermading-a? Qaysi? Menga qara. O'zi yigiting bormi sani? Uchsin pul. Bitta mulla. Bitta qand, ikkita kalla. Bo'lmadi. Shu to'g'ri aytmaguningcha qaytaraverasan. Qaytaraverasan 10 marta kerak bo'lsa 100 marta qaytarasan. Bezbet. Ustun pul. Bilmem ben malol aytaveray. Siz bilamanmi?
bittasi bilan yashaymiz. Sizda shuncha kuch qudrat bo'la turib ishonish qiyin canım. Nega ishonmaysiz? Shu uchun bemalol. Tinchlikmi? Nega birdan kimga hisob beryapsan? Shu desang, bitta jiyanim bor. Shunaqangi beozor, aqlli bola, o'qimishli. Boshqa bironta qizlar qarasa jahlim chiqadi degan. Gap bu yoqda degan. Biz aktyor bo'lib kelyaptimi? Ha, ha. Haqiqiy bezbet bo'lgan bo'lmasin. Uchinchisini o'zing o'ylab topasan. Sen mendan ajralayapsan kerak. Bezbet shunday menda. Seni xafa qilmay deyman-da, jonim, bilasanmi? Menga qara. Seni ko'rganimda kayfiyatim ko'tariladi. Sendan kuch olaman. Sen meni kuchlantirasan. Tushunasan, kuchlantirasan. Menga qara. Mashina qara, yoqdimi? Ol bergan mashinam. Tortadimi, chotkimi? Hali bundan ham zo'rini olib beraman senga. Aytganimni qilsang bo'ldi. Ha, bo'lmadi. Bezbet san hech odam bo'lmasa kerak. Hamma ila. Sen aktyor bo'lmoqchi bo'lsang, men aytganimni qilishing kerak. Men sizga chizig'imdan chiqishing kerak emas. Yotsam, yotasan, tursam, turasan. O'zi menga qara. Biroq aktyor tanisam o'zi. Ko'rsin, shunaqang kelishgan, bo'y bastlari baland, turk aktyorlariga o'xshaydi. Xolasang, seni tanishtirib qo'yaman shun bilan. Bir gaplashib ko'rmaysanmi? Yo'qsa gaplashasan. O'zingga qaraysan. Agar sen men bilan bo'lsang, hayotda hech qiyinchilikni ko'rmaysan. Bilasanmi, men omon deyishadi. Men barcha ishlardan omon chiqaman. Va seni ham omon chiqartiraman. Barcha ishlardan. Tushunasanmi? Mana shunaqa. Men taniyman. Dima, bezbet. Mana maytsin. O'tiring. Mana maytsin. O'tiring, o'tiring. Hamma o'tiring. Mana. Bu ma aktyor bo'lmagan inson senga ko'rsatib beradi hozir. Qani? Siz olib berasiz, yoqmaydi janim. Shu uchun ham hamma qiyinchiliklarga siz bilan borishga tayyorman. Bo'ldi. Seni gaping men uchun qonun. Bir minut. Alo. Ha, eshitdingmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, menga qara. Ko'p gapiravermasdan SMS yozgin. Telegramda yoz, xo'pmi? Telegramni o'chirsa bo'ladi. SMS o'chirib bo'lmaydi. Faqat Telegramda, xo'p? Bo'pti, davay. Kerakmas. Akam eshitsa, so'yib tashlaydilar. Akinga aytishing shartmas. Akin bilib o'tiribdimi? Hozir senga akinning vaqti ham yo'q, ishi ham yo'q. Undan keyin yoshing ham o'tib boryapti. Hozir o'ynab kula olmasang, ertaga tekindagi afsuslanib yurasan. Jin nimasan? Men akam har bir bosgan qadamimdan xabardor. Qo'y shunaqa gaplarni, tinchgina o'tiraylik. Thank you.
va hal qilganingizdan xursand bo'ldim jonim. Endi bir nishonlasak ham bo'lar. Qara, jonim. Yashash uchun kurashish kerak. Yaxshi yashash uchun ko'proq kurashish kerak. Ko'r, gaplashib ko'r. Yo'qsa gaplashasan, yo'qmasa yo'q. Akinga aytmayman, xavotir olaman. Bo'lgan shunaqa gaplaringni. Menga qara. Akinga o'zi qanaq qizlar yoqadi? Akam to'g'risi, har xil qizlar bilan suhbatlashadilar. Lekin hech qaysi yoqmaydi. Yerlarda emas. Boshqa uzoq joyga borib, basenlarda ikkalamiz yoqtirgan vinolardan ichib, basenlarda suzib nishonlasak, nima deysiz? Mana, ko'rdingmi? Mana mahorat, mana aktyorlik, mana aktyorlik tipaj, mana. Ko'rdingmi turishini qara mana. Ana. Ye bezbed, ana o'rgangan. Ey mayli. Qo'y yer hammasini. Anchadan beri tanishganimiz, dugona bo'lganimiz uchun azgina ichmaymizmi? Yo'q, kerak emas, qo'y. Qo'rqaman, nimadir bo'lib qolishdan. Xavotiraman, qolishni qizlari chiqqan, hidi ham chiqmaydi. Qani, bo'ldi, ketdik. Bir baliqlarga o'xshab suzaylik. Siz hech tinch o'tirmaysiz-da. Jon. Qo'ygin, tinchlik kerak. Ovqat aytamizmi? Ha, darvoqa, sen o'zinga baliqlarga o'xshaysan. Figurang chotki, baliqlarga o'xshaydi-ya. Suzish bilasanmi o'zi? Shuncha narsa o'rgatgan odam, suzish ham o'rgatasiz-da. Chiqsam, qutqarasiz. O'sha hamma joyga yetgan nozik sehrli qo'llaringiz bilan. Agar cho'ksang qutqaraman. Qo'rqma, xotirjam bo'lgin. Akin zo'r yigitda. Qanaq qilib shuncha katta firmalarni, kompaniyalarni boshqaradilar. O'zim ham hayron qolib ketaman ba'zida. Hozir bu ish boshqarish o'zi bo'ladimi? Orqangda bitta katta tanki bo'lmasa uzoqqa bormaysan. To'g'ri, akam juda ham samimiy, mehribon insonlar. Ko'plar bilan maslahatlashib ish yuritadilar. Ayniqsa senga o'xshagan bechoralarga qo'ldan kelgancha yordam beradilar. Baribir ehtiyot bo'lish kerak deyman-da. Akin shunaqangi yaxshi insonki, hattoki meni surishtirmasdan ham, gaplashmasdan ham, qiynalganimni bir og'iz aytsam, ishga qabul qildilar. Qara, akam haqida juda ham qiziq so'rayapsan-da. Ish qilib yoqtirib qolmadingmi? Iskandar aka, men kelib o'zbutki. Men keldim, tushunmayman. Hali ham tushunmading. Yo'q. Deniz, tushuntirib qo'ygin nimaga kelganimizni. Voy, ukajonlarim, hali tushunmadinglarmi nimaga kelganlarni? Yo'q, tushunmadim. Bo'layotganda tushunmadinglar? Yo'q, Iskandar aka. Bizni nima hech kim hurmat qilmaydi? Sabr kerak. Qachongacha? Deniz, tushungandirsan nima qilish kerakligini. Ey ukam, hurmat qilish uchun soqqa bo'lish kerak. Ya'ni men bu narsa. Ukam, bu narsa bo'lmasa, sen ham, men ham hurmatimiz.
yuvarlak çöpürdü. Ya bu sizden hürmet kısa buladı yu? Yok şimdi daha ne şesem ki? Ama nesim bulmasa sevgi, dost, maşina, joy, hiç nersen bulmadı. Maşin nersin kaptan oluyor dedi, gel nersin. Skender ki, çift on yuva şu an nasıl ordu? Bu dünyada hakikat yok, çünkü eğer hakikat boyunda su yüzesi çıkardı. Nerede borsa olup yutanız, neden korkamız? Tavuk yapılış kere. Tavuk yapılış kere. Ozi bilmas ekan ku odam. Hayolga boshlar uni shayton. Bilmay turib xatolar qildi. Ko'payib ishlar san qilib qo'ydi. Nafs balosiga duchor etsa, yaqinlardan savol kechdi. Bugun do'stim bu dunyoda hammamiz bor. Men bu narsa bilan emas atay. Tobutila ketamiz. To'g'ri tushungan so'zlarim bo'lsa, o'ylab ko'rgan so'zlarim. Gap so'zlaring xato deb o'ylaysiz. Mayli ket, mayli ket deganingiz sahiy. Bunaqa bo'lmaganda, kim kelgansan, u dunyoga ham chesib ketqazib olardi, tushundingmi? Nari borsa o'lib ketamiz, nimadan qo'rqamiz? Tavakkal qilish kerak. Nari borsa o'lib ketamiz, nimadan qo'rqamiz? Faqat sabr qilish kerak. Faqat sabr. Qasam ichmaydi, kishining so'zi qasam. Tavakkal qilish kerak. Nari borsa o'lib ketamiz, nimadan qo'rqamiz?